yengilmas o'zbek jangchisi Amir Bahodir Yalangtosh haqida bilasizmi? Yalangtosh Bahodir yorqin ko'zga tashlanishi, ko'rinishi, siyosiy jabhada ishtiroki albatta Ashtarxoniylar sulolasi davriga to'g'ri keladi. Imomqulixon davrida uni yonida turib, mamlakatda tinchlik o'rnatishga juda ham katta hissa qo'shdi. Safaviylar bilan bo'lgan janglarda jasorat ko'rsatdi. Qozoqlarga xavf solib turgan qalmoqlarga qarshi kurashda ham jasorat ko'rsatdi. Yordamga borib, ayniqsa Qozoqxoni bo'lgan Jahongir sulton davrida Imomqulixon bilan munosabatlar yaxshi bo'ldi. Shu davrda Jo'ng'orlarga qarshi birlashadi. Albatta, albatta. 1643-yilda bo'lib o'tgan O'rbuloq jangida juda katta jasorat ko'rsatdi. Qo'shin bilan borib, asosiy jangda o'sha turdi. Qalmoqlarni tormor o'sha qildi. Bu juda ham o'sha katta hissa bu harbiy jihatdan o'zini o'sha mahoratini ko'rsata oldi Yalangtosh Bahodir. Qozoqxoni Jahongir sultonga Imomqulixonni buyrug'iga binoan katta o'sha yordam ko'rsatdi.